ko'pchilik yusinitsa apparat olgan akalarimizda hammada mana shu muammo. Ukam aksar joylarda yurganimda yoki uyimdan dalamga olib borish uchun bu yusinitsa apparatini nimagadir yuklab olib borish kerak bo'lyapti. Chunki mana shunaqa betonli, aksarli joylarda yurganda seplari taraq-taraq qilib tez yilib ketyapti. Shuni birorta yechimini qilgan ukam degan akalarimiz uchun agroservis do'koni buni yechimini topdi. E'tibor berdi. Endi yusinitsa apparatlarini yo'lda yetalab yurish uchun, dalizga olib borish uchun umuman muammo yo'q. Chunki yo'lda yetalab yurish uchun bitta qo'lingizga e'tibor berasiz. Bemalol aravachaga o'xshab yetalab, uyingizgacha yoki dalizgacha bemalol olib borishingiz mumkin. Hech qanaqa bunga birorta texnika chaqirib, yuklab olib borish shart emas. Chunki agroservis do'koniga gusinitsali apparatlarimizni ham balonli hamda gusinitsali variantlar yetib kelgan. Shu munosabati bilan hozir ikkalasini qisqacha ma'lumotini, narx-navosini sizga tanishtirib o'tib ketamiz va kimga qiziq bo'lsa, mana shunaqa gusinitsalarni optim bazasidan sutaga narxlarda olmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi pastli nomerga telefon qilib, bemalol bizning do'konimizdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Agar hoziroq shu videoga bitta like tugmasini bosib, kommentariyaga kirib, hoziroq omad deb yozib turadigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda bitta mana shunaqa ko'rib turganingizda shurpavor, nabor mutlaqo tekinga beriladi. E'tibor bering, shurpavorimiz Bosch firmani shurpavori. Atrofda mana shu shurpavor 300 mingdan 350 ming so'mgacha sotilayotgan bir paytda biz sizga buni mutlaqo tekinga beramiz. Ichida e'tibor berasizlar, svellolari, galovkalari, qo'shimcha batareyka, zaryadniklari hamda shurpavor. Atrofda 300 mingdan 350 ming so'mgacha sotilayotgan shurpavor mutlaqo tekinga sizga beriladi. Faqatgina shartini bajarib qo'yish esdan chiqmasin. Shu videoga bitta like, kommentariya kirib omad duosi qilasiz. Mana shu shurpavor sizga bo'lib qoladi. Bo'lmasa, yusinitsalarni tanishtirishni boshladik. Birinchi bo'lib aytib o'tganimdek, balonli yerda yo'lda yetalab yurish uchun qulay variantidan boshlaydigan bo'lsak, xo'p. Ma'lum bir miqdor joyingizga olib borib, dalizga yoki yuzga olib borganingizdan keyin yerga solishdan oldin buni balonlarini bitta dona bo'lganiga turadi, e'tibor berasizlar. Bitta dona bo'lganiga yetadigan bo'lsalar, mana yusinitsamizni balonni avtomatik chiqadi va yusinitsa o'zi qoladi ekan. Mana bular balonni yetasizlar va bemalol yusinitsasini ishlatib, yana qaytarib balonni qo'yib, bemalol yana ketaveradi. Boradigan joylaringizni borib ishlatishingiz mumkin. Ko'pchilik so'raydi, bu yusinitsa apparatlar o'zi uchun nima ishlar qiladi degan akalarimiz uchun. Bu yusinitsa apparatlarimiz agatlarni ichida, pomidor, bodring, qalampir, balgar shunga o'xshagan ekinlarni ichini, agatini ichini kultivatsiya qilish, agat olish, pluglash, chizillash vazifasini bajarib beradi. Xo'p, seplarining razmerlariga e'tibor berasizlar. Ikkala sepda tashqarisidan tashqarigacha razmeri 16 cm bo'ladi. Bir dona 50, 60, 70 agatlarini bitta agatga chiqib tushib ishlab beradi. Xo'p, bitta agatga chiqib tushganidan keyin o'zini orqasida agregatlari borki, e'tibor berasizlar mana. Oddiy misol mana shunaqa kichkina chizillari o'zini orqa tomoniga qo'yiladi. O'zini orqa tomoniga ulanadi va bir dona agatingizni ichini chizillar uchun juda ham qulay qilib ishlangan bo'ladi. Xo'p, chizillari razmerini o'zgartirib, kattaroq, kichiroq qilib ishlatsangiz bo'ladi. Faqatgina chizillash emas, bundan tashqari don mahsulotlarini ekish uchun hamda donlarni solish uchun serka apparatlari ham bo'ladi. Bu serka apparatlari don mahsulotlarini ekadi hamda dorilarni solish uchun mo'ljallangan, ishlashlari juda ham zo'r o'sha original modelida orqa tomonidagi balonlari ikkitali bo'ladi ekan. Harakatlari yusinitsa faqatgina tortib yuradi va ichkarida dorini o'zi avtomatik ichkari tomonlarda dorini solib ketadi ekan. Undan tashqari komplektatsiyasida pluglari hamda agar oladiganlari bor. Har bitta yusinitsa apparatimizda to'rttadan nasabga bor. Selkalari, pluglari, chizillari, agatlari. Narxi ham kimdirgadir qiziq bo'lsa, narxlarini 500 dollardan boshlab 750 dollargacha qilib beramiz ekan. Atrofda 800 dollar, 900 dollar sotilayotgan yusinitsa apparatlari agroservis do'konlarida eng kam 200 dollar arzon narxlarda tarqatilmoqda. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda pastdagi nomerga telefon qilib, bemalol xarid qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, joningiz sog' bo'lsin.